Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Oddiy ammo samarali tavsiyalar. Anor suvi yangi chiqqan tok novdasining uchi. Bixi va qalampir yeb yurish yurak xastaliklarini oldini oladi. Qo'rquv ham yurak kasalligiga sabab bo'ladi. Agar qattiq qo'rqib ketsangiz, pista po'chog'ini qaynatib damlamasini iching, xavf bartaraf bo'ladi. Tut mevasi va undan tayyorlangan shinnidan iste'mol qilib turing. Yurak qattiq og'rib qolsa, bodring suvi davo bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.